Tojikiston o'z hududidan o'tuvchi yengil avtomobillar va avtobuslar uchun to'lovlarni bekor qildi. Bu haqda AP xabar bermoqda. Bu to'g'ridagi Tojikiston hukumatining qarori prezident Imomali Rahmon tomonidan imzolangan. Avval Tojikiston hukumatining 2007-yildagi qarori bilan mamlakatdan tranzit qiluvchi O'zbekiston avtotransport vositalaridan bir xilda 180 dollar to'lov undirilgan. Tojikiston bojxona muassasasi O'zbekistondan keluvchi avtobus va yengil avtomobillarning to'lovlardan ozod etilishi mamlakatga keluvchi sayyohlar oqimining va mahsulot ayirboshlashning ko'payishiga ishonyapti.